Assalamu ez iziz qarandashlar. Biye 2024-nji ýylyň <coughs> 7-nji aýynyň 27-nji günüň şembi. Men Amerikanyňki 200-nji şäheri ýaşaýan Erkin Sadyq. Häzir şu kette bir kytym kyldygan Dağ meydanynyň videosyna çykyşym. Biýan men sözedilen jemi 3 sôzli bol. Oniki birincisi Amerika habary. Ýakynda habarlar bo Amerikada nurgun işler baş Ablan işte ki en çoğrak iş Amerika'nın bu kademle prensident saylamağa saylam için rekabetli şartkan Donald Trump yetince yani o an için Pensilvanya ne Pennsylvania, Pennsylvania Bristol Park diyeceğim bir kente de müşte saylam uh, nutkusuz davet kan yedde burada uh, ne ki kuralı etişik uh, ve vakası koşturdu.

tugan bir odam o'lib ketibdi endi ishga dam yordadi mana shunaqa bir voqea bo'ldi hozirgicha bu bolaniki choni o'ltimachi bo'lishidiki maqsadi buni tekshiryodi nim uchun bu ish bo'ldi degan narsa bu bolaniki uyida jami 14 to'rt qurал bor eкaн nuр'un o'lirdi от түс бір жарақ ойлады құрал бар бірлі әмәз бір қан жедім Америкадығы ұйғырлағын ғойлардым құрал бар ба. Шуңа маға үйдің жәмі 14 құрал шықыпты Әнді мүші вәқауге әгішіп нұрғын кеп сөзді бұлым кетті азыр Бұлым кетті бұлып мұ blui bu trumpni nima uchun yaxshi qo'qdimaydi degan bu yerda hozir har xil gaplar bor unicha kirishsa odam qaymiqib qoladi biroz blubmi mana shu amerikadiki mana shunaqa prezidentga o'xshash kishilarniki bexatarlikgiga e, bexatarli qildigan bir idora bor amerika mahbe saqchi idorasi degan bir idora bor mana shu idora mana shunaqa bir pala to'lgan chogda

amerika mahbi saqchi idorasinikgi boshlig'i kimberli chitl chitl degan ayol buning bilan bunima shu o'tgan juma o'tgan dushanba kuni yt yigirma ckun kuni bu odamni bir isbot berishga chaqirdi amerikanii kongresi chaqirgan chadiki ahvol intain nachar bu ayol intan mag'rurdymiz ech qanday аdamы ko'z omағanda o п beri

maushu ishlarni qiitikkan anan keyin undan burun shu amerikaniki midorasida yigirma besh yildak ishlab tikkan bayden muun prezident vaqtida shuni qodas ishlara mahsulot tikkan keyin baydenniki ayolini qodash ishlar masulot tikkan ishqilib bularniki aili munosabati yaxshi ekan hozir qadar bayqalgan ahvol bu ayol bilan bayden o'tirisidaki oili munosabati yaqinekan lekin xizmatniki xizmatnikims xizmat natijasi ancha yaxshi emas degan gaplar o'tirish yodi ishqilib bu ayol hozir xizmatidi istifobdi lekin bu ishnin oxiri tugmadi keyinchiendi qandaq bo'ladi uqmayman umaydi hozircha andi bu to''liq har qisim gaplar bor mening isqiinim bu ayolniki ayol va buniki mushhqa ajratgan adamlarniki maqsadioa qilish emas mshh ulib ketsin bo'pтi екен деgnq saаq bir maqsadda ulasia ishmiкен degan ta'sirat keldi maa bu bir jazmasgan ish emas oi ta'siratshu shu shu necha min odam to'plangan soringa qoyilgan sаqhа sohai urlashti qri la bu keyincha bunikiyn iqolib chiqdi bushu jogda man alarga qayt deyman ishqilib hozirgi qadar bo ahvol o'limdan quтулуп qoldi qaab oaatib bir ekranga mana shu oldingi yildan boshlab amerikaga qanchalik qanchalik i qonunsiz ko'chmanlar kelganligini ko'rsatgan bir rism bor

Uh, bu odamni ismi Brandon del biggs degan odam bu odam bu yil uh, 3. oyniki 14. to'rtinchi uh, bir videoni o'ziniki youtube qan'i chiqolgan ekan shu videoda uh, bu жil ni mana shunaqa bir uh, etib o'ltirilish voqasiga uchraydiganligi uh, ammo o'lmaydianligi uh, bu o'q ok ni bir qulqini tesitadiani o

отыр қойған пәрәздар бар ол неме деген жағда ол неме деген жағда трамп бізді сайланда президент болып күтуді президент болуды деп деп тұр видеосын көріп бақтым анадан кейін осы трамп президент болған уақытыда дүния ықтисадыда интайн чоң бір қараңғылық пайда болады бір мына ері дәрежеге чекиниш пайда болады

tamnikeyin mana shunaqa uh, o'q bilan etib o'ltirish voqeasiga uchrab unikii bir qulqiga o'q tegadiganligini bu odam debti andi tram prezident bo'lib sha keyingi to'rt yil ichida dunyo iqtisodidai chong uh, vaqea chong chekinish paydo bo'lib anan keyin bu voqeani yana amerika va dunyoychiqbizqildi endi man agar manni o'yicha agar ras ma shunaqa ishlar bo'ldi desak bu ish xitoy kompartiya hokimiyatinin og'dirilisha munosabat deb o'ylayman man o'zi ham nimashq desa agar xitay kompartiya hokimiyati og'dirilib xitайda чоң qalaqan чоң parchilinish ishlar kelib chiqsa u chuqin dunyo iqtisodiyoiga чоң ta'sir ko'rsatdi nimishqa deganda hozir dunyo iqtisodi xitoyni iqtisodiyot bilan chambarchas bog'lanib ketdi choңg bir bir qaim chong tavrash bo'ldi dunyo bo'yicha bo'lib dunyo keyin o'zii o'xshaydu o'shaanda keyingi ahvol hozirgidan ko'p yaxshi bo'ladi lekin bu deganda agar oshda bir ishrash yuz berdi desa bu xitoy kompartiya hokimiyatini og'dirilishidan kelib chiqdi deb o'ylayman man o'zi ham buni bi yerda olg'on gap emas odamnikein bir on kelib qoldi shuni salarga deb qo'ygim keldi

bu buu bir chong voqea bo'lib ketdi shunga bu yerdagi o'zgarish niu nima qandoq bir ish baydenniki planini o'zgartirishga turtki bo'ldi degan masl to'g'riliqmi nurg'un analizlar bor menimcha biroz ishonchilik bo'lgani shu e, oraliqda bayden bilan demokratik partiyaniki chog amaldorlar kurashdi masalan Nancy pelosi kurashdi obama chak shumer degan ham bir odam bor mushlarmiz ku'rishib baydenni qayl qilganligi to'g'rli gaplar chiqyotandi nimi gap bilan qayl qildi deganda amerikadaki prezidentlik saylomi asosan bir yattidak amrkadai shtatlarniki bir qismi demokratchi partiyaga lamblat tashlaydi yana bir qismi jumriyatchi partiyaga lamblat tashlaydi yettidak shtat maydoni o'zgarib turadi o'xshamagan vaqtiki saylovlarda o'xshamagan partiyaga bia tashladian shunga bu prezidentlik saylovining natijasini asosan shu yetti shtat belgilaydi yetti shtatniki bia tashlash ahvolini qandaq bo'lganligi belgiladi meniki biroz ishangan man biroz ishongan analiz nima deganda yuqorgishu obama nasi palos degan kishilar bayden bilan ko'rishib mshu yi sinada raisni Netmiş ne küsetime Biden baiden ga. Karapasa Biden neki al kay Biden ga Biden söylemiz diyeceğim son in time tüven. Aştay bu kaçka Biden neki bu yıl üzünek söylemeyi dalgağa küzytip şu numaralı hailey bulup popta mende bu kerten söylemga katnashmayacak kitayda. Çıkının gelge mende muşu analiz kabr az işendiğimiz. <coughs> Muşta kebapla bulandı. Um, Ande bu bu ishdan keyin maashu bu ishdan keyin o'tyapti o'tgan afta bayden bir qatim oqsarayda bir nutq so'zadi o'ziniki nima uchun o'ziniki shu prezidenti samadi chekniganligi haqida bir nutq so'zlab 11 bir minutda nutq so'zadi aslida aslida normal ahvolda kishilarni bunday ahvolda bayden chuqim o'ziniki nima uchun tuysizlaki bir kuni ichida o'zgarib qolganligini tushandirdi deb o'ylaydiu odatga ashaq bo'lishi kerak lekin bayden da demaydi demak bu to'g'rili qat'iy gapqilmay qatlamki faqat amirkaniki demokratiyasini qo'ldash uchun man bu qarorni qildim demokratiyaniki mashinini yangi avdotlarga o'tkazib turman deganda gaplar bilan oxirlashtirdini Lakin nim için tüksüz özüm ıı, planı özgürt kalıgını düşen demedi. <coughs> bu işte bu oğandakın hazır andi ıı, kim, say, kim saylamak kat deyken mesele otları çıkıp hazırca ıı, Amerikan'ın ki muavun ıı, prezidenti <coughs> Kamala Harris ıı, ne ıı, çıkırış doğruluk ıı, gepler köp bulunmadı ıı, da. Ama yıkıntı uçurga asaslanan çada, kamala harus demokratik partiya ichida hozir yetarli bilatga erishibdi o'ziniki prezidentlik кандiдат bo'lishiga bu ishnii jazmlashmaydi oxiri chiqmaydi bu ki. bu ishnik oxirishu demokratik partiyanin mamlеkatlik qurultayda iniq en, bo'ldi ndi ua ch qandaq o'zgarishlar bo'ladi qolanmaydibian Müştəmğə birləşib, hazır anda məş məsələtlərini Nurgün Keplə oturuş çıxıb getdi hazır. Xəbarlarında bolan Bondak Kamala Harrisninki, Innovate yaxşı Amərikada. Eyni vaxtda 2020-ci il dəstərlədik demokrati partiyələrinin ki, demokrati demokra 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 partiyəninki <coughs> məş salamqatna çıxan kanditlənicidə, prezidentə salamqatdaşən kanditlənicidə Kamala Harris məbəti.

k ba'zi ba'zi joylarda demokratiya b yaxshi emas deanda yaxshi narsa emas shunga amirikani qurg'an amirikaniki asos qonunlarini yezib chiqqan endi vaqtidaki amirikaniki ajdadlari qat'iy demoкratияnы tilga olған jumriyaтnы tilga алған е демократияны Demokratiya алмаған демократия ba'zida nачаr oqibatlarni keltirib chiqardi buniki bir misoli hamas palastinniki hamas Hamas'ın demokrat yerlik Ceryan bu ince sayılıp çıkan, lakin Palestine'nin nimkıvatı hemen haber var. Bunda mesela köpendi. Azır Amerika'da mı demokrat yani ki bazı nazar tarafları kırılıvattı Ande Kamala Harris ne ki demokratla tarafından çıkan prensidentlik kandidat buluştu, tekrar cezinleşmedi. Ande cezinleşken tabrda mı

yag may ketaotgan bo uchun mayniki baasini o'sib ketishi bilan iyg'ir darajada pul paxalligi kelib chiqdi bu pul pahalligi kelib chiqishini bir sababi shu neft bahosini o'sib ketishi yana birisi bayden eng ko'p pul taqishu xitoy yirosi sababi va boshqa sabablar tufayli oshna bilan ba mol baasi o'sib ketdi amirkadaki maarnii baasi ellik prosentdan o'sib ketdi ba'zi narsalar yuz protsentdam ko'p o'sib ketdi uy joysiniki baosi degan hamma narsa dashat o'sib ketdi undan keyinnima bayden bacha pul toqatganligi uchun amerikaniki davlat qarziniki miqdorio'sib ketdi hozir amerikaniki qarzi o'tiz to'rt trillion dollar menin bilishimcha qarzi bor amerikaniki bu pulniki eğer 5%'lik üstümünü hesaplasanlar, yıllık üstümü mü bir neticede, trilyon dollar gəlirdi. Amerika şu dərəcədə qarızə boğulduq hazır. Ancak Biden çigranı içətib 10 milyon adam, şu hazır Biden çıxanda yəqi 10 milyon adam, bəzi 18-19 milyon değil, atdı. Amerika'ya kanunsuz girdi.

Sahane, 250, köp, yikindi, yikindi lanicide, dayla, bir ayda kirgan odamning soni ikki yuz ellik mingdan yaqinda yaqindi kirayotganlarniilarni ichida ang ko'p Amerika mashtaq bir vayraon bo'lib ketdi hozir keyin Biden shu o'ziniki solchilik qiliqlari tufaylidi yana bir qism nochar ishlarni uga keltirdi. Masalan, erdin ayoli o'zgargan va o'xshash jinsliq

amrikani davlat mudofayaniki ministr muqardarlik ishqilib buji masli nima desa amerika hozirga qadar asosiyatin xizmatga odam qo'yishda uniki terisiniki rangiga yoki yashash yo'liga qarab emas uniki shu xizmatni qilishniki iqtidoriga saloitiga qarab turib ish tutgan hozirga qadar

man o'ttiz yoki qirq nomir biraman baydena nachar prezident bo'ldi bu <coughs> endi buni aksicha xalqaro ishlarda baydenniki qilgan ishi ko'p yaxshi xalqaro ishlarda masalan bayden chiqqandan keyin natoni kuchaytdi koreya hindiston yapon filipin vietnam avstraliya yangi zlandiya bilan munosabatni hozirga qadar misli kutrilmagan darajada kuchaytib

g 7 seven yeti davlat guro'yini bditini o'rnida ish qilgan bir halatga akaldindi xabarimizda bor bdti hozir xitayniki bir o'yinchiqqa aylanib qoldi bayden chiqqana yoi mana shu g seven degan yatidvlao bian bua munosabatni kuchaytib bdtni ba'zi isharan bo'ldi andan keyin amerika shirkatlarini amerikaga qaytirib kelib xitoydin yiroqlashdi bayden bu jaatdagi ishlarni xil yaxshi qildi xitoyni yuqori texnologiya jiyatinan qattiq chaklidi shunga xitoy burun plan qilgan bir qism ishl ishlarini hozir qila olmaydigan holatga keldi masalan Xitoyning burun xitoyniki xitoy iqtisodi xitoyniki ikki ming yigirma bir xil plani degan bir narsa bor iqtisodiy plani degan narsalar бу нәрсә бүтлә бер патолды азыр. У план буенча булганда, дünggün анна дөньяныкэ нургун икътисади, санаат өлчәмләрен хытайлар игелеп алмакча булган, өздөр çıкмакча булган, дөньяныкэ буныны аштык итерлеп моңмакча булган хытай. Бу эшләрнең һәмсе бер патолды азыр. Аның дикен Байдын чыккан дикен хытайга караткан баҗны

shu yaqinda mechkanda mechkan деген shtatda сайлам bir saylom yig'ilishida shи zинпин bilan ши зиньпин путин kи маqтады uniki deyishcha ши оқ iнda оқ етis оқ оқ вақасы а кен өлтүрүлүш вақасы ұрғана кен ши бір он

iznimi shlarga o'xshash algi amirikani yaxshi xodalaydigan adam bo'lsa bo'lddi diganraq gaplarni qilibdi shunga halgi bu gaplarni onglab meni ko'nglim meni bir qisim bo'lib ketdi Men burun silarmi degan uyg'urlarniki bugungidak kungi qalib qilishimizda ayni vaqtda shi zinin degan jallat che boqqan birz bir ikki 2017 yil yettinchi Eğer Uyghurlar doğruluk mu? Çoğun bastırış yapasam, kırınçık yapasam, Trump kan da karaydı, Amerika kan da karaydı. De. Şu çağda Trump yeşil çırak yapıp egen, Hittay'ın ki Uyghur ırkı kırınçlığını, şunçilik, yüreklik yapışı da Müştah'ın ki çoğun Türkçüsü bağda oylayamam ben hazır kadar. Yani um, yıkında, yıkın, yıkındım bir dunyoda baa chong boshqa vaqelar bo'lib ketib uyg'urlarniki uyg'urlar dunyoniki diqqatini burunqiday tortmaydigan bo'lib qoldi shunga hozir shiin degan jallodniki jurigi texmi yo'nab ketdi hozir bir qism yana uyg'urlarni bosih gairyai bu to'liq gairmaman andi buimki shu Amerika'daki prezidentlik sayılımı ile münasebetlik boğazan yeni bir çoğun iş. Donald Trump, düşkünki demokratiya, Cumhuriyetçi partiyelerindeki memleketi kuruldiği de kim üzüge mağın prezident bulduğu alırlığını ilan kıldı. Bunun bu adam, ismi James David Vance degen kişi. Bu kişi Irlanda'ya Uh, Irish bilan Scotland Scotland sikotlaniniki uh, bir dadasi aylan shu davlatlardan shu davlatlardan ekan. ma rismini ko'rsatib qo'ydeyamin sizlarga shuniki kan aro Ora 39 yosh

bu bola keyin amerikaniki harbiylikka qatnashib iraqqi urush qilib bolgan'o deyman Bir qilishicha biro urushqu berib keyin hariyn qaytib kelgandan keyin amerikada kambag'allar o'ziniki taqdirini o'zgartish uchun askarlikka kirish yo'lini tanlaydigan ahvol hali ko'p nimha deganda askar bo'lganlarga nurg'un yaxshi mulazimat bor amerika hukumatiniki iqtisodiy yordam masalan siz eğer her birlikte bağlan bozsanız ki kayıtıp gelip alım etapta okuyayım ben de sanız okuş bulunuzun götürü ütüp de yendek. Baştan işte bak. Şu an bana bağlamı şu her birlikte verip de aldı olan. Ve uyadın Ohio State Üniversitede bakılavırık ünvanını yaptı. Onun için Yale Üniversitede kanun kesmekte doktorluk ünvanını kırıp da. Uyanın bütü gendekin Kaliforniya'nın ki, ben kırmızı cilgisi, ben burun işliyorum ya

naytib boy bo'lib keyin shu kambag'allarniki kambag'allar qanaqa qanada iqtisodyatin o'ziniki taqdirini o'zgartldi n o'zamniki yurtiniki xalqqa yordam qilaman deb oxaoga qaytib ketib u yerda ishlabdi ikki ming yigirmachinchi yili sha oxayoda senat senatorlik sayloviga qatnashib uxao uh, shtatiniki ichki senatoriniki birsiga saylanibdi ikki ming жigirma ikkinchi yili hu u hozir senator o'shu <coughs> <coughs> senator bo'lishida mana uh, bu uh, kaliforniyada uh, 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 ishlayoтgan uh, chog'da Peter Seal degеn bir аdam bu kishi yардaм qылган ikkі мiңg жigырма bu жылы kimgе vanisкa shu Peter Seal degan odam 10 million dollar pul chiqarib beribdi saylovga qatnashish uchn

hech qanday yangliq yo'q odatda to'rt yilda bir qaa bunday ji'ililsa bir necha o'sia bir yangi gaplar o'tiriz chiqdi қitаydа bu yil hech qanday yang gap yo'q oliqda sси цзинпин min ykes bo'lib qolibdi degan gaplar taqaldi lekin keyin bu gap yolg'on chiqdi bunaa bo'anig bo'lmabdi lekin shuni musi ba'zi ishlar yuzbadi buni nign omadi sabab nima desanlar bu qatimi jig'in to'g'riliq asosan rism video bir narsalar yo'qqatmaibula burungi vaqtlarda bo'lsa kunda shiinini ko'rsatib videolardi xitoyning tili uzildia shunaqaki deb i yo'q unday ishlar yo'q lekin bu qatimi iinniki yeplish murosimida ko'rsatgan ko'rinish ichilish murosimini ko'rinishi yeplish murosiminiko'rinishi yo'q shunga ajoyib ishlar bo'lib ketdi bir chong ish bor buni ichida Uyum bor bu buoynii nemika aniq emas shu jarayonda xitoy medialarda bir чоң maqola chыqqaн shи зинпин деген жалладны islohotchi dеb атаb gayoja deb bu gaygoja degan bu hon nom nd bu bir xil mutaxassislik nuqtasidin deydigan чо nom

bu maqolni yozgan odam uh, Xi zeinni uh, ang chong islohotchi deb atab qo'yib turib uni ichidaki uni uh, isida qilgan nurg'un gaplarida dinsh oponi maqtagan ya'ni xitoydaki uh, chong islohotni dinsh opan boshlab qo'ygan yo'lni sizig'ini sizib qo'ygan keyin shi zepin shu yo'l bo'yicha minib buishlanni texma birpa qu ketadi degandek ochta gaplar bilan yizilgan maqol ekan bu axtaq bu ohqa

tabiklerce palet yapardığın tiyalık tıkan. Ama o iş bu Onun onu onuğa Vietnam'daki bir 80 yaşlı diktatör uh, onun ismi uh, Nguyen Phuchong'daydı. Uh, hazır şu Vietnam Kompartiya hakimiyetindeki baş sekretarı bu adam. Ədəm. Bu adamı diktatör sahibi ne mi Bu adamı vьetnamны qonunlariн өзгgartiп үшінhі қа секретар болып сайланған хuды ше ипине о'xшаш бұл жата шин оқшастығын айт көпкен ұл адамның кисан қызметінін дavoланыs үшін қызметінін с yoi дaмлесі chығып бір күндекеле өлп кетті бұл адам сексен yаhdа sоға өлмей мадам өкесі олды оға қытайда бір нш бар agar agar u ham bo'lib qolsan bomomddeydian bir naqsh bor har qattan mana shunaqa voqea bo'lib qolsa bu naqshlar bir biraa o'tirib chiqib qoladi buydai u san bo'liп qалsаң demah d u emas <coughs> sen san bo'iп jinpeng degandek қытайдан chiqqan bir naqsh ekan bu naqshni xitoylar ай xiтай jamoat ichida bir ketib арлап bu чоң хабар п kетiп барды б сн бо Әнде Қытай хабарын, хабарының да дауамы, түнегін бір ең хабар шықты. А, ә, бұл хабар мы ә, Ван деген торбетігі, торбетігі шыққыпты. торбетігі Шы шыққан үшрдің елдің хабар екен. А, ә, şu хабарға негізделген жағдайда Қытай орталық комитетінің а, ә, şu Ji Чусының ке-секретарі дейді, секретарі әдікен а, сақты министрлігінің

а х ә, деген де iан бір жыg'ында Ши зинпин деген жалатны бір qatimi тil'аb қаймапты. адам бұрын bурун har кандай кылса ә, дайыма Ши зинпин с деп алдыда ши зинпиндин баштайт экен gaпни мактап зи lekin bu катim 19 biр qatimi

gupsi ichida bir cчоң o'zgarish bo'lyotdi choң vaa bo'lyotdi deb par qilyotadi bir cчоң o'zgarish bo'ib qolam ekan deb bo'lmasa munday ahvollar yuz bermaydi deb bu ishni qanday ishkaligiн bundan keyin bilеmiz hozircha o'ti chiqqan xabarlar shunh uyg'urlar hari Yıqındı bir video tarqaldı, məşə WhatsApp qruplarında. Bu videonun ki məzmununa əsaslanıqda 7-ci ayınki 15-ci günü, məşə 1-ci ilin 7-ci ayının 15-ci gününə ürümçdə qara rezil küçlərini yuqutuş kürüşi rəhbərlik korrupsiyası yığını degan bir çıxıncı labdı. Qara rezil küçlərini yuqutuş kürüşi rəhbərlik korrupsiyası yığını de. Məsələn bir çıxıncı labdı.

Ana yani uygulana yoktu, muşu alık ekilip yine de karı rezil kişilerini yoktu, kör şey bala. Bizim etende, acayip iş. Ana yakında WhatsApp'lara çıkan yan bir bir yeni ufçur. İşkemen zilmiş ki niye yeten canım otuzuncu çıkan çıkan bir e, makale varken bu makalada makalanın temisi bundak. Çömenlerden kalbi ve küçüğünü mücessem mücessemle güzel şincan kurup çıkış da atabtı makala makası. Bir yerdeki mühim nesneyi mi desem la? Çömen de patabtı. Muhacirlani çömen de patabtı. Bu çömen burundun tatip uyurcada muhacirlada atlıp kegen.

Әнә генә уйгырлар хәбәренең дәвамы, бер аң ахыр хәбәр мәгънә бу. 2024 еллы Америка уйгыр футбол мусабақасы өткән яşamы көне, мошы Лос-Анджелисқа якын Irvine дигән шәһәрдә башлангган яşamы көне, өткән яşamы көне ичил эш бурасымы булды. Менә моны яда бер ичил сүз сүз әйтәм. Мусабақа дөшән көндәм башланды, башланып буган

bir yaxshi uchrathish bo'lyotidi bu nakeyin kichik bolalarni musoqisi bor unnrm boruni ichida tunagimi bir musobqa o'ynaydi buamia bir maso o'ynamoqchi bu faoliyat hozirgi vaziyatda intain ahamiyatli <coughs> qon paydisini <paylasını> sizlar bilasizlar <coughs> menimcha uyg'ular ickio ahamiyati bor uiki birisi

bir millatniki jangvarligini namoyon qildigan bir sport andi shuna buyazor ahmedova uy'ur uyg'ur yoshlar kuchli jasoratlarni namoyon qilyapdi bu faoliyatda xudoyim buyrsa bu ishda keyincha davomshibis hammasi uchun yaxshi andi vatanni ichidaki vaqe ynda ko'proq chiqayotgan xabar

kökte attan ki şu projelerin kim koysa, onun um, biraz mi bir oda da kahve, kokun diye dek nesne. Um, bu dihalanın oşaklıkken kokuları bizim mazeretçimizde nesne bu kasyo dep depkitimiz dep ende, dek o biçerle aşina mesnatlan ilip, onun ki mevzini yemeyi, ahırda vayra veyre muketken ne falla, adam işine beksiriydi. Az yıkan vatanı kıvattan köpek haberlenmiş şu anda.